chaqaloqqa kitob o'qib berishni nima keragi bor? Baribir hech narsani tushunmaydi-ku. Agar bolaga tug'ilganidanoq kitob o'qishni boshlasangiz nima bo'lishini bilasizmi? 1-3 oylik bola e'tiborsizgina yotadi, lekin hammasini eshitadi. 3 oylikdan boshlab bola kitob o'qib berayotganingizni tushunishni boshlaydi. 6-7 oyligida bolani yaxshi ko'rgan kitobi bor. U borib o'sha kitobni sizga olib kelib, o'qish vaqti kelganini bildira oladi. 9-10 oyda bola kitobni ochib, varaqlay oladi va xuddi o'qiyotgandek ovoz chiqaradi. 1 yoshdan boshlab bola u yoki bu kitobni tanlashi mumkin. Qaysini o'qib berishingizni xohlayotganini bildira oladi. O'qishni boshlasangiz xursand bo'ladi. O'qishdan to'xtasangiz qarg'ishi qiladi. Lekin kelishishning iloji bor. Agar bugunoq bolaga kitob o'qib berishni boshlasangiz, hoziroq buni natijasini ko'rmasligingiz mumkin. Lekin vaqti kelib albatta kitobni sevuvchi, maktabda ishtiyoq bilan o'quvchi farzandni tarbiyalayotgan bo'lasiz. Bizdan ham olimlar chiqsin. Bolaga kitob o'qishni bugunoq boshlang.